Assalomu alaykum hammaga. Tuproqqal'a tumanida yangilik. Prime xususiy maktabi olimpiadasi. Umumiy sovrin jamg'armasi 15 million so'mlik olimpiada 30-noyabr kuni bizni maktabimizda o'tkaziladi. Olimpiadamiz quyidagi fanlardan o'tkazilinadi: ingliz tili, matematika, ona tili, adabiyot. Olimpiadamiz quyidagi sinflar uchun: 5-sinfdan 10-sinfgacha ingliz tili fani, 5-sinfdan 10-sinfgacha matematika fani, faqatgina ona tilimiz 7-sinfdan 10-sinfgacha bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish quyidagi tartibda bo'ladi. Quyidagi telefon raqamlari orqali yoki Telegramdagi havola orqali ro'yxatdan o'tsangizlar bo'ladi. Prime olimpiadasining eng muhim jihati: olimpiada kompyuterlar orqali olinadi. O'quvchilar natijasini shu zahotiyoq bilib olishlari mumkin. Bundan tashqari, olimpiada savollarini shaxsan o'zimiz tuzamiz. Olimpiadamiz Tuproqqal'a tumani, Nurobod mahallasi, Prime xususiy maktabida o'tkaziladi. 30-noyabr kuni soat 9:00 da bo'ladi. Eng muhimi, olimpiadamizda qatnashish mutlaqo bepul.